Sirojiddin aka rahmatlar, yog'och o'ymakor ustasilar, xalq ustasi, akademiklar. Bula sababchilar birinchi uylariga borganda bu san'at ishlarini ko'rib turib, san'atga bo'lgan mehrim ortib, mana shu qiziqish boshlangan. Barniga uyda ko'p ijod qilardilar. Shu ijodlariga qarab turib sakkizinchi sinfda o'qiyotganimda Faxrin akam yana ustaxonamizga kelib, mana shu yog'och o'ymakorlikda juda ko'p shogirdlar qatnashyapti. Sen ham kelgin deb taklif berdilar. O'sha taklif bilan 1996-yil qishda ustoz birlashmasini yog'och o'ymakorlik ustaxonasiga, Do'mirod ustaxonasiga bordim. O'sha yerda ko'p ustalar, o'tta yog'och o'ymakor ustalarni, Toshkent maktabining namoyon ustalari juda ko'p ustalar edi. Shogirdlar ham bir qatorda ko'p edi. O'shalar orasiga borib, bir san'at olamiga tushganday bo'lib qoldim bu. Mana shu birinchi qilgan ishimmi, farzand birinchi onasini dunyoga kelganda onani ko'rgan uchunmi, har bir narsani birinchi ona bilan baham ko'radi deb o'ylayman. O'sha sababmi? Chizgan chiziqlarimgacha onam ko'rib berardilar. Birinchi ishim qutcha bo'lgan, o'sha qutchamni onamlarga ko'rsatib, onamlarga sovg'a qilganman. Haligacha oyimlarda turadi. Ikkinchisi ham uyimizda turadi. Ikkinchisi ham qutcha, ketma-ket. Uchinchi ishim ikkitali lavh bo'lgan. Uchchalovi ham birinchi bosqichda boshlangan ishlarim, uchchalovi ham uyimizda turadi hammasi. Esdalik sifatida. Yog'och o'ymakorlik hunari o'ziga bir ikki xil yo'nalishni ichiga oladi. Birinchi yog'och tayyorlash va ya'ni duradgorchilik, ikkinchisi unga zeb berish. Gul naqishlar bilan jilo berib, yog'ochni yarim tayyor mahsulotini undan ham go'zallashtirish. Bizning ustozimiz Sirojiddinniki ikkalovini barobarlikda olib borish o'rgatganlar. Duradgorchilikda yaxshi o'tib ketsang, o'ymakorligingdek qilgan ishing ham unaqa kamchiligi bo'ladi baribir. Duradgorchiligingdek kamchiligini yog'och o'ymakorliging bekita olmaydi. Bir-birida baribir kamchiligi bo'ladi. O'shaning uchun ikkalovini ham barobarlikda olib borgin deb o'rgatardi. Ikkala yo'nalish birlashganda yog'och o'ymakor ustasi bo'lasan deb o'rgatganlar ustozimiz. Yog'och o'ymakorlikda bu mana lavh yasash sababi ham Qur'on kitobimizga bo'lgan muhabbatimiz. O'sha sababli qadimdan kelgan qadimgi ustalarimizni bu lavh boshlashganligi juda hozirgacha o'zimiz yasab turib, usta ustozlarimiz ham o'zimizni ham juda katta mahorat bilan boshlanganligi qoyil qolamiz. Negaki dunyo ham qoyil qoladi deb bu lavh ochilishi, matematik hisobiyu har bir jarayoniga ko'zimiz bilan, aqlimiz bilan qaragan kichkinagina o'lchamlarda yanishsa ham bu lavhimiz to'liq mukammal ochilmaydi. Yo tikka bo'lib qoladi. Mana misol uchun bu lavh qoladigan bo'lsa, butun yog'ochdan yasaladi. To'r bo'laylik lavh, tekis, mix, klesiz yig'iladi. Sababi qadimda kles suyidan olingan. Suyini dinimizda ishlatilmagan bu. Qur'on uchun ishlatilmagan. O'sha sababli mukammallik bilan ustali shu lavhga bosh qotirib yechimini yechishgan. To'rttali lavhimiz ikkiga bo'linadi. Buni ishlanish jarayoni to'rt
tekis doğru doğruburçeliğine ölçümler alınadı. Üç ölçümdü. Bu lauhı, mamba, oyladıyan, bezey berladıyan, yani birbirini kadını üşlettirdiyan kısmı kegin bir yan kadını üşleydi ki mamba teşigi asosiy rol oynaydı. Eyni bilen, yoğatçı kalanligi bilen teşigi birbirigi mutanasipligi, birbirigi ölçümü mos geliş gerek, proporsiya deyiladi. Şu proporsiyaları mos kelmey qolsa bu katta bo'lib qolsa lavh ochilmay qoladi. Teshigi ham katta bo'lib qolsa yotib qoladi. Agar kichkina bo'lib qolsa ham ochilmay qoladi lavhda. Shu bir-biridagi o'lchamlarini har bir proporsiyalarini mos kelinadi. Keyin mos kelgandan keyin lavhni o'rtasidagi tarog'i ochiladi. Tarog' tortadigan har kichkin tortadiganlar bo'lgan hozirgi kunda texnikadan foydalanilyapti bu narsada. Keyin chokarra bilan aniq o'lcham bilan moslanadi, keyin bir yog'idan chopiladi, bir yog'i qoladi. Bir yog'i chopilib bo'lgandan keyin ikkinchi tarafiga o'tiladi. Ikkinchi tarafi bilan bu yog'ida chopilgan taraf qoladi, chopilmagan tarafini chopamiz. Keyin keyingi bosqichida o'rtasidan chopuv qirrasigacha kelgan joyigacha bu joyigacha arra bilan aralanadi. Xuddi shu jarayon teng yarmi bu yog'ida ham davom ettiriladi. Bir xillikda, simetriya asosida. Aralangandan keyin lavhimiz ikki bo'lakka bo'linadi. Shu holatga keladi. Bu holatda yana ikkiga bo'linadi. Bu yerda ham o'lchov, aniq o'lchovlarimiz bor. O'lchovlarimiz mana bu teshikning hisobi bo'lish kerak. Biyoda. Biyoda arramiz kelganda bu yerdan o'tib ketish kerak emas. Yetmay qolsa ham, bu yerda bo'lib qolsa ham ochilmay qoladi. O'zini me'yoriga kelish kerak. Biyog'idan arra ikki yo'lama tortiladi, ikki tusda tortadi. Biyog'ini kesib bo'lgandan keyin ikkinchi tarafiga o'tiladi. Lavh. İkinci tarafı ham xuddi shu holatda biyog'iga kesiladi. Avval teshilgan bo'lsa, o'zi bo'lagi bo'linadi. Bir xil ustalarimiz avval teshmay arrani o'zida ham bu jarayonni davom etkizishadi. Arrada bir-biriga kelgan joyiga tutashtirilsa, lavhimiz ikki bo'lagi bo'linadi. Xuddi shu jarayon bu bo'lagida ham bo'ladi. O'shanda to'rt bo'lagi bo'linadi lavh. To'rt bo'lagi bo'lingan lavhni ichki tarafidan tepa tarafiga ko'tarib qo'yilsa, o'zini me'yoriga tushadi. Yopilishida xuddi shu holat teskarisi. Tepaga ko'tarib lavh bo'shashadi. İçki tarafiga solib, yana 3 bosqichda bu 4 tali lavhimiz 3 bosqichda yopiladi, 3 bosqichda ochiladi. O'zbek yog'och o'ymakorlik amaliy san'atida ko'p turli yog'ochlardan foydalaniladi. Mahalliy va chet davlatlarini yog'ochlardan ham har xil turlardan foydalanamiz. Lekin asosiy Toshkent maktabida hozirgi O'zbekiston mintaqasida ko'proq o'zani va yon qo'shnilarni yong'og'idan foydalanamiz. Lekin juda ko'p turli yog'ochlardan foydalansa bo'ladi. O'zi mahalliy o'rikdan, teridan ham foydalansa bo'ladi. Chet davlatlarnikidan ham ko'p qizil yog'och, boshqa turdagilardan ham foydalaniladi. Toshkent maktabida hozirgi kunda ko'proq yong'og'dan, mahalliy o'zimizning yong'og'dan foydalanilmoqda. Mana shu kasbga kirishdan oldin yog'ochga avval e'tibor bermasdim. Ustozlarimiz o'g'itlari, maslahatlari asosida yog'ochga e'tibor berib, yog'ochchi kesish jarayonini oladigan bo'lsa, bizani kasb uzani boshi yog'ochchi kesish jarayoni bo'ladi. Kesilish jarayonining ham o'zini sir-sinoatlari bor. Noyabr, dekabr oylaridan boshlanadi. Baylarni batamom to'kib yog'ochchi tanasidagi suvi yerga shimilgandan keyin
Agar shimilmasdan oldin kesilsa ham, u yog'och sifatsiz hisoblanar ekan. Muddati kelsa ham, yog'och yorilib ketadi, yaxshi sifat bermaydi. Keyin yog'och yong'og'ini quritishi o'sha noyabr, dekabrda mana shu badaniga suv chiqquncha, bahor oyi boshlangunicha kesilgan yog'ochimiz sifati yaxshi chiqadi va uni kesib tilinadi. Salqin shobadali joyda quritiladi. Hozirgi kunda har xil chet el texnologiyalari asosida ham quritilyapti. Qadimda oldin kesilgan yog'ochcha azgincha 10 kundan har xil muddat asosida arvga, hovuzlarga tashab turib, suvda bo'ktirib turib, keyin quritilgan. Hozirgi kunda kesilganini har xil quritgich, sushkalar asosida ham quritishyapti. Ular ham yaxshi samara beryapti. Quritilgan yog'och uzam misol uchun lagan yasamoqchi bo'lsa, yog'ochimizdan birinchi ustalarimizni qobiliyatiga qarab, ijodkor odammi, ijodi kelganda laganni birinchi qog'ozga chizib, o'lchamlari asosida yasash mumkin yoki yog'ochchi o'lchamiga qarab turib, yog'ochchi katta, eni, guli, endi ko'zli yog'ochlar ham har xil o'ziga yarashi bejirim shakllar bilan chiqadi yong'oq yog'ochida. O'shanga qarab ham ijodkor odamni ijodiga qarab yasaladi. Quritilgan yog'ochimizni olib, birinchi yog'ochga ishlov beriladi. Ishlovdan keyin unga mos naqsh, ya'ni kompozitsiya, yog'och o'ymakorligini o'zida yoki naqsh bilan birgalikda kompozitsiyalar ham hozirgi kunda takomillashib, miniaturalar ham qo'shib ishlatyapmiz. Hatto ustalarimiz bilan birgalikda xattotlik yo'nalishlarida ham keyin yog'ochga naqsh qog'ozda chizamiz. Qog'ozdagi naqshimizni axta kalka asosida yog'ochimizga ko'chiramiz. Keyin yog'ochni kesish, kesilgandan keyin zaminni tozalash, tozalangan zaminni tagiga gurzi uriladi, mayda chakichimiz. Keyin jilvir bilan yog'och ustidagi mayda turgan tolalarni tekislab, sayqal berib lak jarayoni, lakdan keyin asosiy pardoz jarayoni bo'ladi. Chet davlatlarni bizani hunarimizga munosabati juda yaxshi. Juda samimiy yaxshi fikrlar bildirishadi. Negaki bizda boshqa chet davlatlarga nisbatan qo'l mehnati ko'p saqlanib qolgan. Negaki o'sha e'tibor bo'lgan uchunmi bizda ustalarimiz ko'p, ham bir-biriga solishtirib bo'lmaydigan darajada yaxshi ustalar ko'p. Chet elliklar o'sha sabablimi, ularda kamligimi yoki yo'qligimi juda ham hayrat bilan qarashadi. Ko'pincha bizga mana shu ko'rgazmalarda yoki mehmonlar kelganda mana shuni qo'lda qilinganligiga ishonishmaydi. Birinchi ustaxonalarga borib, mana shu o'ymakorlik sir-asrorlarini o'rganib gunimchi qo'lda qilinganiga men o'zim ham hayratda qolardim, ishonolmasdim. Keyin ish jarayonining yil o'tishi bilan vaqt bosqichma-bosqich o'rgangandan keyin shu narsaga amin bo'ldimki, o'zim odam qilgan ishni odam qiladi degan xalqimizning dono maqoli, amin bo'ldim shu narsaga. Hozirgi kunda o'zbek milliy amaliy san'ati, mana shu o'zbek hunarmandchiligiga yaratilgan sharoitlar juda katta. Shu sharoitlarni foydalangan holatda birinchi maqsadim katta inshootlarda qatnashib, o'z ijodim bilan dunyo ko'rgazmalarida qatnashib, yanada rivojlanishiga hissa qo'shish niyatidaman. Ustozga mos shogird bo'lib, shogirdga mos ustoz bo'lish niyatidaman.